Assalomu alaykum, bozor kanali obunachilari. Gulakanoz bozorining admini bo'laman. Ismim Yildor, familiyam Sharipov. Instagram tarmog'ida yangi bir guruh oldim. O'zbekistonlik taniqli artist Jamol Otajonov va boksyor Shahram Rizosov o'zining gift konkursini o'tkazadigan ekan. Shuni bilsam, o'zimizni hamshog'imiz Anvar aka Qodirov ham ishtirok etadi degan ekanlar. Shunga Babolo Education ofisiga kelganman, Anvar aka. Hamaga assalomu alaykum. Biz savdosini konkursni o'tkazishga niyat qilgandik. Shu narsa amalga oshdi. Ajoyib konkursda 30dan oshiq mobil telefon sovg'alari qo'yilgan. Savdosini sponsorlarga unaqa tashkil qilganingizda qatnashyapmiz. Va shu konkurs o'zining ishtirokchisi bo'lish oson yo'li bor. Men o'ylaymanki, ssilkasini opisaniyada qoldirishadi va shu ssilka orqali kirishlaringiz mumkin. Shartlar oson, просто shu Instagram akkaunti bo'ldi. Shu Sharof Rizosovni Sharof Div akkauntiga va Jahon Rotajonovni akkauntiga podpisatsiya qilib, shuni podpiska bo'lganlarga podpiska bo'lish kerak va shu konkurs ishtirokchisi bo'lish imkoniyati beriladi. И men o'ylaymanki, именно shu bizdan podpishida shu Instagram tarmog'ida shu sovg'a egalari bo'ladi va yutishga muvaffaq bo'ladigan bittalar. Hafta davomida ma'lumot berib boramiz. Xohlasa men mana akkauntimni ham qo'shishlari mumkin. @jonis.xolikov.akkauntim. Facebook qo'shishlari mumkin. Keyin bizani kanalimizda yana yangi bir ayb o'zimizning qishlog'imizdan chiqqan ishini ustalar, sohibkorlar, tadbirkorlar, yana boshqa soha vakillari bilan biz suhbat o'tkazishni, intervyu o'tkazishni qaror qildik. Birinchi ishtirokchimiz o'zimiz mana Anvar aka Xoliqov bo'ladilar. Kimdan kim o'zini qiziqarli savollari yoki o'zi tushunmagan savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Biz hafta davomida ularni o'rganib chiqib, keraklilarini suhbat o'tkazamiz va kanalimizga joylaymiz. Va yana siz kimni ko'rishni xohlaysiz, uni ham kommentariyada yozib qoldiring. Biz albatta inobatga olamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan bo'lgan bozor kanalimiz.